bolalar qaranglar tim ookd bn rasm olgand appledagi odamlar bilan ishladik amazondagi odamlar bilan ishladik martin skarezi dars berib qoladi ularga ota onam hech qachon manga yo'q senga bu ishni qilish mumkin emas deb aytishmagan bundoq kirsangiz disneylend bo'lib yotibdi rosthan odamlar tez o'rganmoqchi tez qilmoqchi tez pul topmoqchida texnoplov plovni ko'pchilik biza texnologiyalar haqida kanal bo'lgani uchun bizani dasturchi deb da o'ylashadi <laughs> izohlarda ham sizlar dasturchimisizlar deb da yoki masalan telegram botda ham anaqa dasturchi kerak edida yoki mana bunaqa muammo bor edida anaqa saytni to'g'irlab yuborish kerak edi programmada to'g'irlab yuborish kerak edi o'rgatib yboringlar deb yozishadi xullas shunaqa narsa bor agarda texnologiyalar bilan bog'liq bo'lsangiz sizni avtomatik tarzda dasturchi deb o'ylashadi mm -hmm. uh, aslida esa umuman dasturchi emasman umuman fariza ozgina o'rgangan lekin man emas shu deb dasturchilarni uchratganimda hech bir savol bermagan ekanman o'zi dasturchilikni o'rganish mana ma, ba'zi kurslar bo'ladiku olti oyda bu narsani o'rganib ketasiz там bir yilda uch oyda bo'ldi уже ish topadigan bo'lib ketasiz uyoq buyoq deyishadiku mif shekilli hammasi unaqa emas ha, ha. ha. Um, mif uh, qaysidir ma'noda juda ham mif desa bo'ladi o'zi dasturchilik degan tushunchani o'zi manimcha ko'pchiliklarda aniq bir uh, tushuncha yo'q dasturchi kim nima qiladi nima qila olishi kerak dasturchi bo'lish uchun чtoбы aytib ketganimni tuhunmasmi <laughs> yo' yo' yo'q <laughs> erkin erkin til mm -hmm. uh, freestyle til bur да da, uh, o'zi da dasturchilik degan tushunchani o'zbekistondagi masalan faqat o'zbekiston haqida hozir aytaman tushuncha um, juda noaniq ya'ni kim dasturchi uh, kim nima qilish kerak uh, nima qila olish kerak dasturchi bo'lish uchun degan narsani ko'pchilik tushunmaydi xuddi uh, shu narsa bu endi pokoleniyalarnianoziga ham bog'liqda ota onamizga dasturchiligimizni tushuntirib berolmaymiz и mm kompyuter -hmm. uh, um, yeah, uh, yaxshi tushunadi kompyuter <laughs> yaxshi tushunadi kompyuter <laughs> yaxshi tushunadi bo'ldi boshqacha tushuntirib berolmaymiz ya'ni uh, umuman aitga aloqasi bo'lmagan odamlar uchun bu dasturchilik shu um, texnologiyaga aloqador bitta ish degan de shunaqa juda umumiy bitta tushuncha qolib ketgan manimcha -hmm. dasturchilikni o'rganish uchun manimcha kamida bir yil ishlatish uh kerak vaqt ketkazish kerak odama ham bu bir yil juda intensiv bo'lishi kerak shunaqa tez o'rganmoqchi bo'lsangiz tasavvur qiling bu sohani mukammal egallash uchun uh odamlar universitetda uh o'qiydi bu degani to'rt yil o'qiydi degani siz bu hamma -huh. bilimlarni olib uch oyga -huh. qo'yib qo'ya olmaysiz juda anavi itni hayp bo'lib ketgandan keyin odamlar bu sohada pul qilsak bo'larkan degani ham ko'paydida o'sha mana shu narsa ko'paygani uchun odam talab va taklifdan kelib chiqadiyu odamlar tez o'rganmoqchi tez qilmoqchi tez pul topmoqchida xuddi shunaqa o'sha biz biznesmenlar ham manimcha itni ham tez o'rgatamiz tez qilasan tez hammasi yaxshi bo'lib ketadi degan narsa ham ko'paydida lekin aslida mani fikrimcha bu sohani chuqur o'rganish uchun yaxshi mukammal bilish uchun kamida shu bir el ikki yil ketadi va sohani faqat o'sha telegram bot yasash yoki faqat bitta mobil ilovani yasash degani emasda ya'ni buni tagi o'sha fundamental bilimlar qanaqa o'zi nima deydi o'zi qanaqa ishlaydi hamma narsa o'sha o'zingiz xohlagan narsani muammoni hal qilish uchun siz qanaqa yechim topishingiz kerak yechim kerakinjeeyhim shun qanaqa topishingiz kerak buni farqi yo'q siz qaysi tilda yozasiz qanaqa muammoni hal qilyapsiz Um, bu xuddi shu narsani o'z aksini nimada ko'rsa bo'ladi katta kompaniyalarga intervyuga topshiradigan bo'lsangiz ular sizni qaysi tilni bilishingizga juda ko'p e'tibor bermaydi ya'ni siz bilishingiz kerak обязательно qanaqadir low language deydiyu low language bu masalan java bo'lishi mumkin cplus plus bo'lishi mumkin o'sha hardware bilan ancha yaqinroq ishlaydigan tillarda o'shalardan хотя бы bittasini bilsangiz bo'ldi ya'ni siz o'sha tilda o'zingiz intervyuizni topshirishingiz mumkin keyinchalik siz bu tilni tashlab boshqa tilni o'rganishingizga ham to'g'ri kelishi mumkin ya'ni siz java developer developbo'lib topshirgansizda lekin go tiliga o'tib ketyapsiz bu juda kutilgan holat ular injenerdan haqiqiy dasturchidan tilga bog'lanmagan bilim kutishadi ya'ni o'sha fundamental xohlagan tilga nima xohlagan tilni o'rganib keta oladigan asosiy muammoni yechib bersa bo'ldi ularga muammoni yechib qaysi tilni bilishingiz shart muhim emas fundamental bilimlarni ham tekshirishadi конечно lekin u tilga bog'liq emasda masalan u muammolar mayli shu erda tugatsam bo'ladi chunki chuurlash keta mana qanaqa mana ishga kirmoqchisiz masalan shu transatlantik atlantik kompaniyalarga ya'ni jahon miqyosida tarqalgan mashhur kompaniyaga masalan kirmoqchisiz masalan googlega kirmoqchisiz ishga nimalarni so'rashadi judayam yaxshi savol nimaga chunki hozir o'zbekistonda hamma shunga qiziqyapti nimani so'rashadi etapma etap intervyudan o'tasiz birinchi bo'lib sizni opitingiz bo'lishi kerak kamida manimcha qaysi jobpositiona topshirishingizga ham no, bog'liq ну mayli opitingiz bo'ldida -bol um, keyinchalik sizdan o'sha data structures and algorithms de de. ya'ni algoritmlar va data degan narsani so'rashadi bu narsa bu umumiy narsa tilga bog'liq bo'lmagan narsa siz o'sha lit koddami yoki boshqa ran ishlagan masalalaringiz bo'lishi mumkin o'sha dasturga um, oid o'shalarni ishlaysiz um, ya'ni bu ikki marta xuddi shunaqa etapdan -ot o'tganingizdan keyin sizda system dizayn degan narsa sistem <coughs> dizayn degan etapiga kelasiz system dizaynda ke de uh -huh. siz o'ziz yasagan o'sha yasaydigan narsalarni scalable qilish haqida gaplashasiz uh -huh. skalable degani siz masalan hozirgi applikationiiz yuzta odamga ishlaydi lekin tasavvur qiling siz o'sha mingta millionta odamni qo'llab turadigan o'sha dastur tuzishingiz kerak qanaqa bunga yondashasizda qanaqa tuzasiz o'shani arxitekturasini yoki bu xuddi shunaqa savollar keladida chunki bu katta kompaniyalar uchun sizga ularga juda muhim siz skal bilan o'ylashingiz ularni yuzubeki juda katta sizni anvi yuzta ikki yuzta odamingizga qilmaydida ular siz faqatgina yechim bermaysiz yechimni keyinchalik muammosiz ishlashini ta'minlashingiz kerak bo'ladi ya'ni shu bilimlaringiz tekshirishadi a mana man to'g'ri tushundimmi birinchi algoritm so'rashadi dedingiz ya'ni vazifalarni ketma ketligini ta'minlab beradigan yo'q soha to'g'rimi yo'q unchalik emas shunaqa desam ham bo'ladi да ha. lekin anovida masala bo'ladi siz so, xuddi matematikada ishlagan masaladek xuddi o'sha masalani berishsa xuddi o'sha emas endi masala berilsa o'shani qanaqa ishlab o'sha kodda yozib berishingiz kerak <laughs> ya'ni uh -huh. sizga input ya'ni qanaqadir input beriladi o'sha narsangizga i outputi qanaqa kutiladi siz o'sha narsani bajarib bera olishingiz kerak unda qancha vaqtda bo'lishi kerak qancha memory sizga ajratiladi ya'ni nima deydi memrnima bo'ladi o'zbekchasiga xotira ha qanaqa xotira ketishi kerak sizn yasagan o'sha kichkina dasturchangizdada ya'ni bu dasturiy masala lekin aytganingizdek o'sha ishlarni ketma ketligi ko'rsatib berasiz algorim bilan o'ziz berib ko'rganmisiz kirib ko'rganmisiz algoritm nimalar bo'yicha googlega topshirib ko'rganman ga o'zi bo'lgan bo'lgan ya'ni o'zim topshirmaganman polshada sammitga borganimda googledagi har bilan gaplashganmiz ular bilan keyin ular o'zlari bog'lanishgan uh, biza bilan birinchi etapida ular uh, lekin relocation bilan muammosi bo'lgandan keyin bu to'xtatilgan ya'ni даже protsess boshlanmagan ham lekin o'shanga tayyorlanganman tayyorlanganman sumkizni ko'rdim google sумkangizn u qayerdan olgansiz uni biza google communiti ham hamana qilamizda aktivmiz ya'ni alohida ishimiz bor googlega aloqasiz h kompaniya uh, communityda um, google community bu gdg deyiladi google developers Group. Tashkent. toshkent и Makers tashkent bu ikkalasi ham google networkidagi kommunitilar ya'ni ular bilan birga ishlaymiz bizaga berishadi spikerlar ulardan olib kelamiz ya'ni shu komyunityda qilgan aktiv ishlarimiz uchun bizaga shunaqa sovg'alar berib turishadi a mana man bilaman kelajak bunyodkori ikki ming yigirma ikki degan medal olgansiz u masalan zo'r dasturchi bo'lganiz uchun emas boshqa yutuqlaringiz uchun berilgan adashmasam qanaqa yutuqlar uchun manimcha dasturchiligimni an davlatga sovuq isig'i ham yo'q bo'lgan manimcha bu mana shu komuntti bo'lganim uchun eventlar uyushtiramiz ko'p it sohasida ayollar uchun ham hamma uchun ham alohida uyushtiramiz siz borganiniz ulardan bittasi edi lekin kichkina boshqa metaplar ham uyushtiramiz ya'ni ko'p boshqa programlarda kak mentor sifatida ham qatnashganman shu aktivligim tufayli manga shu meal berishdi deb o'ylayman o'zligi aytishmadi nimaga shu deb o'ylayman o'zi qanaqa qilib dasturchilik ya'ni mana siz maktab o'quvchisiz maktabda o'qiyapsiz qanaqa qilib hayot sizni dasturchilikka olib ketib <laughs> qoldi <laughs> um, um, maktab vaqtida manimcha dasturchilik haqida umuman o'ylamaganman yo'q aytmoqchiman ma o'sha qaysi payt qaysi qaysi paytdan boshlangan maktab vaqtida o'zi vrach bo'lishni o'ylaganman chunki ota onam ikkalovlarga vrach bo'lishgan umuman soha haqida o'ylamaganman keyinchalik o'zi litseyga topshirganman t litsey eshitgan bo'lsangiz o'sha vaqtdagi eng katta orzuyim manimcha shu litsey bo'lgan bo'lsa <laughs> <laughs> kerak litseyga o'qishga kirganimdan keyingina mm -hmm. ya'ni sal o'ylashni boshlaganman nima xohlayman nima qilmoqchiman o'sha uh, litseyimizni o'zida juda informatikadan yaxshi o'qituvchimiz bor edi yoqardi judayam o'tishlari o'sha vaqtda qiziqishni boshlaganman lekin o'shanda ham o'zimda ishonch bo'lmagan tushunish boshlaganman shekilli o'shanda ham o'zimda ishonch bo'lmagan yo shu sohada ketaman demaganman universitetga uh, topshirganimdan keyin o'sha fakultet tanlashim kerak edi westminster international university ya'ni litseydan keyin universitetni o'zida davom ettirganman u yoqda o'zi unaqa ko'p fakultet yo'q это administration ekonomis t i law to'rtinchisi bu biznes information systems yi, ya'ni bu informatsion sistemalar biznesdagida uh, um, um, shu shu sohada то есть o'sha fakultetda dars beradigan o'qituvchimiz ancha qiziqtirganlar mm. ya'ni qiziq bo'ladi bu o'shu gaplarga biroz uchgan bo'lishim mumkin lekin o'shanda ham aniq bir tushuncha yo'q edi da, bo'lamanmi dasturchi yo'qmin o'zimga qiziq qilib ko'rmoqchiman n o'qiganimdan keyin eng раз qarasangiz aqshdasiz yo'q yo yo' yo'q o'qish tugatganimdan keyin davlat ishiga o'zi endi o'qish tugatganman davlat ishiga chaqirib qolishdi u yoqda bir kun ishlaganman keyin aniq tushunganman aniq tushunganman hech qachon hech qachon dokumentlar bilan ishlashni xohlamayman o'zim ko'rgan it soham yoqadi va o'sha sohada дальше ketmoqchiman hali aniq bilmasam ham yaxshi tushunmasam ham shu sohani davom ettirmoqchiman deganman ikkinchi kuni bu ishni tashlab ketganman so anavi juda qiziq bir moment bo'lmagan bo'ldi maydda ketaman degan moment bo'lmagan lekin sekin sekin shu o'zim uchun eng yaxshi tanlov bo'lganini tushunganman mana hozir siz umumiy mana dasturchilik bilan shug'ullanayotgan muddatingiz qancha demak ikki ming o'n sakkizinchi yilda o'qishni tugatgan bo'lsam keyin shu mobil besh yil besh yilda man siz o'zinizni mana aytaylik masalan eng zo'r dasturchi там вообще magistr dasturchi великий dasturchi bir o'n bo'lsa boshlayotgan nol bo'lsa siz nechchi yil berasiz o'zizga judayam qiyin savol chunki mana endi uh, boshlaganimda mobil ilovadan boshlaganman eh. yasashni keyinchalik vebga o'tib ketganman bu yoqda u yoqda o'zimni topgunimcha uh, hali ham topmadim deb o'ylayman дальше yana ketsa bo'ladi <laughs> ya'ni uh, dasturchi hech qachon manimcha eng yaxshi dasturchi bo'lmaydi chunki uh texnologiyalar yangi chiqavergandan keyin siz o'sha texnologiyalarni yana o'sha boshidan o'rganishingiz kerak yana o'sha новичок statusiga tushishingiz kerakda hech qachon siz anavi bo'lmaysiz manimcha magistr magistr ya'ni dasturchilarni orasida такой крутойlari yo'q ya'ni yo'q yo'q bor конечно но это не значит что ular makgregorlari bormi dasturchilarni orasida конечно bor lekin это не значит что ular hamma narsani biladida ular o'zini o'zi topgan o'sha yo'lida eng yaxshilar bo'lishi mumkin masalan nima deymiz да mm, bunaqa odamlar bor lekin ulardan um, eng yaxshisi kim degani solishtirish qiyinda ya'ni man man so'ramoqchi bo'lgan narsam uh, mana masalan uh, siz zo'r deb hisoblagan dasturchi bor и siz borsiz u odam nimani qiloldiki siz o'sha narsani qilolmaysiz ko'p texnologiyalarni ko'pchiligini bilmasligi mumkin kompyuter yaxshiroq kompyuter yaxshiroq даai да да yo'q yo'q серьезно серьезно nimani yaxshi biladi opit ko'proq katta o'sha aytganimdek katta proyektda ishlagan skalable juda katta skaledagi juda katta user badagi proyektda ishlagan o'zini um, nah, hayot то есть um, faoliyati davomida ancha ko'proq muammolarni hal qila olgan va man даже bilmagan ba'zi uh, low texnologiylarni u o'z vaqtida ishlatgan mm -hmm. ya'ni shunaqa uh, odamlarni man nima deydi shunaqa mm -hmm. farqimiz bor deb o'ylayman и masalan mana bunaqa bo'lsa kerak siz yecha olmagan muammoni uh, yecha olishi ning ehtimoli ko'proqdir juda ko'p juda ko'p um, o'zim mani uh, aytgancha hozir shu narsa ska deyotganingizda esimga kelib qoldi odamlar dasturchilikda bo'lmagan odamlar shu narsani ba'zilari tushunmaydiki masalano uh, o'nta on kishi ishlatadigan dastur yasash bu bitta ish там mingta odam ishlatadigan o'n mingta odam ishlatadigan dastur yasash bu boshqa ish va qiyinchiliklari ham ko'proq lekin masalan odamlar mana mana shu savolni o'ziga berayotganda shunaqamikan deb so'rayotganda o'ylaydi a nega mana masalan lift yasasangizda lift bitta odamni ham ko'tarib ketaveradi o'nta odamni ham ko'tarib ketaveradi faqatgina ko'proq odamni ko'tarish kerak bo'lsa masalan просто мощныйроq troslarni or, o'rnatish kerak bo'ldi agarda dasturni mana shunaqa sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak nima qanaqa uskunalar kerakki nimalarni qo'shish kerakki o'nta odamni mm -hmm. bemalol xizmatlarini uh, qilib beradigan dastur o'n mingta odamni xizmatlarini bajarib beradigan dasturga aylanishi uchun um, juda ko'p bu yoqda aytiladigan narsa ko'p um, o'zi kodni o'zi um, sruktur bo'lishi kerak ya'ni keyinchalik yangi modullar qo'shilishiga struktur uh, baza baza shuncha uh, odamdagi bu hamma informatsiya bitta joyda saqlanishi kerakda uni ustida qanaqa manipulyatsiyalar bo'ladi siz qanaqadir uzerni uh, danniyni olmoqchisiz yoki ya'ni hamma shu funksionallar bu mana shu siz saqlagan informatsiyada informatsiya ustida paydo bo'ladi siz uchun o'sha informatsiyani saqlaydigan o'sha informatsiyangizni kopiyasini saqlaydigan ya'ni nimadir yomon bo'lib qolsa bekup qiladigan data bazagiz bo'lishi kerak bo'ladi va endi yana boshqa narsaga anaqa qilsak bo'ladi u yoqda sizni o'sha datani olish tezligingiz ham bor bu ham o'zgaradi qanchalik ko'p data bo'ladigan bo'lsa o'sha shunchalik sekinlashishi mumkin to'g'ri bu yoqda sizga boshqa masalaga qanaqa tezlashtirsam bo'ladi u yoqda juda ko'p texnologiyalar bor siz ularni qo'llashingiz kerak texnologiyani qo'llamoqchisiz o'sha texnologiyani biladigan sizga dasturchi kerak endi komandangiz kattalashishni boshladida shuncha uzerdan qanaqadir ham muammo paydo bo'ldi ular bilan kim gaplashadi customer support iиlи siz o'ziz injenerni o'zi gaplashadimi buncha odam bilan injenerni o'zi gaplashishi umuman mumkin emas невозможно физически siz customer support degan bitta tem ochyapsiz komandangiz yana ham kattalashdi endi -like, uh, siz uzerlarga удобный bo'ladigan qanaqadir funksional qo'shmoqchisizda siz injenerni o'ziga bermaysiz bu zадacчhani nimaga chunki uh, yuzerni -no o'rganish kerak ya'ni o'sha ular nima xohlayapti uni qanaqa amalga oshirish kerak user experience degan narsa bor qanchalika odamni nima xohlashi bu bitta siz uni qanaqa amalga oshirib berishingiz boshqa ish u uchun sizga user experience bo'yicha dizayner product dizayner kerak bo'lishi mumkin komandangiz yana kattalashyapti komandangiz kattalashdi endi u odam hamma o'shalar bilan gaplashib sizga dizayn qilib berdi dizaynni olib qiladigan boshqa injenerlar ham kerak ya'ni sizda уже существующiй narsani ubor qilib turadigan injener endi yangi narsa qo'shadigan injener ham kerak komandangiz yana <laughs> ya'ni endi siz bu funksionalni qildingiz lekin siz to'g'ridan to'g'ri yuerga buni bera olmaysiz chunki tasavvur qiling bu shuncha um, odam ishlatadigan bu application web nima bo'lsa ham bitta xatolik ketsa userlar sizdan отказаться qilishi mumkin ya'ni bu sizni kompaniya sifatidagi hurmatingizga yoki o'sha ularni ishonchiga juda katta ta'sir qiladi xatolik ketishi mumkin emas endi sizga qa injener kerak ya'ni quality assurance kerak bo'ladi komandangiz yana kattalashyapti endi ular har doim test qilib turish kerak chunki bitta funksional chiqazganingizdan keyin u okay, keyinchalik yangisini qo'shsangiz u yana buzishi mumkin boshqalarinida qanaqa um, qilib siz uh, o'sha oldingi narsa buzilmasligini uh, ta'minlab bera olasiz uh, avtomatizatsiya qilishingiz mumkin buni mm -hmm. har doim testlar uh, testlaraylanib turadi hamma yoqda ya'ni qanaqadir uh, yangilik qo'shildi test aylanadi mm -hmm. там nimadir ham qo'shdi nimadir ham bo'ldi yana test aylanadida testni aylanadigan joyi uchun u uchun ham um, ba'zan Uh -huh. ya'ni saqlanadigan yani joyi и u uh -huh. e, saqlanish o'sha ran bo'lishi uchun ham kapasity kerak bo'ladi uh -huh. siz u uchun yana texnologiya topishingiz kerak uh -huh. qaysi texnologiyani texnologi ishlataman bu gethabdagi githab actions bo'ladimi uh -huh. или там jen jenkins bo'ladimi ya'ni nima deydi siz kattalashavergan sari muammolar o'zi kelaveradi siz ularni hal qilish uchun yo kattalashasiz komandangiz kattalashib ketaveradi yangi texnologiya qo'shaverasiz qo'shaverasiz и e, mm, и вот дальше o'zi kattalashib o'sib ham ketyapti lekin yana bitta muammo keldi siz endi o'yladingiz mana applikation bir yil ichida qilaman bo'ldi keyin biza matinansda o'tiramiz faqat faqat pul qilamiz hech narsa qilish qo'shmaymiz o'zgarmaymiz deb o'ylaysiz lekin e yani hayotda nima bo'ladi sizni kodingiz eskirib ketaveradi Uh, siz kodni yozdirib qo'ygansizda и bo'ldi o'smayapsiz hammani haydab yubordingiz почти да ozginha odam ushlab qoldiztsavvur qiling o'zi asli hech kim unaqa qilmayditasavvur qiling shuncha odam olib qoldingiz kodingiz eskirib ketyapti уже qanaqadir texnologiyalar ham deae bo'lyapti ya'ni de degani siz o'sha texnologiya уже ishlatilmayapti sizni web page bo'ladigan bo'lsa web brauzerda o'sha narsa support qilinmayapti o'zidan o'zi xatolar chiqib kelyaptida sizga обязательно yana odam kerak bo'ladi o'sha narsalarni to'g'irlash uchun ya'ni kodni o'zi bitta holatda qolmaydi har doim yangi narsalar qo'shish kerak bo'ladi olib tashlash kerak bo'ladi o'zgartirish kerak bo'ladi u uchun ham именно mana shu narsa uchun ham sizda appliatlife syli tugamaydi итоге qisqa qilib aytsak shunaqa lekin дальше ketadigan bo'lsak ena qanaqa qilib silkom odi kompaniyada mendorshipdan o'tganman shuni aytib berishim mumki sizlargaikki ming yigirmanchi yilda takwomen degan programga topshirganman bu us government stateni o'zini governmental ya'ni o'sha davlat leveldagi program juda katta manimcha adashmasam o'n to'rtta yoki o'n beshta butun dunyodagi o'n beshta davlatdan har yili beshtadan odamni ya'ni beshta ayolni um, programga qabul qilishadi <hari> uh, va o'sha silikon waleyda inteshi uh, qilishlariga imkoniyat berishadi <hari> uh, shunga topshirganman bu um, programmaga topshirishingiz uchun kamida ikki yillik o'zingizni um, opitingiz bo'lishi kerak o'sha sohada uh, keyin bemalol be topshirishingiz bo'ladi ham ingliz tilini bilishingiz kerak ozgina mukammal bilishingiz shart emas o'sha uh, o'zini implication to'ldirib topshirsangiz bo'ladi uh, bu uh, programmaga topshirganman o'sha yil topshirganman o'sha yil uh, yutganman <laughs> lekin uh, ikki ming yigirmanchi yilda pandemiya bo'lgani tufayli bizda bu program onlayn bo'lgan lekin de o'sha silikon da autodesk degan kompaniya eshitgan uh, bo'lsanglar bu avtocad hamma kad sistemalar bu hammasi'sha avtodask kompaniyasidan o'sha kompaniyada o'xshagan arsia qilganan malaka oshirish desa ham um, bo'ladi вот yana nimani aytibmoqchiedim qanaqa vazifalaringiz bo'lgan u yerda vazifamiz o'zi o'zimiz u yoqda nima deydi juda qisqa muddatda bo'lganmiz bizadan juda ko'p narsa kutishmagan u yerda ya'ni onlayn тем bole onlayn onlayn juda cho'zilib ketgan kamita там besh oyimiz ketdi bu programmaga o'zi aslida bir oylik programma bir oyda borasiz bir oyda o'tib tez kelishingiz kerak edi bizada cho'zilib cho'zilib ketdi ham bu program boshlanishida siz boshqa kompaniyadagi mentorlar bilan ham ishlaysiz appledagi odamlar bilan ishladik amazondagi odamlar bilan ishladik ular bizani mentorimiz bo'lishdi o'zimiz bitta projekt ustida ishladikda komandamiz bilan тоест shunaqa narsa bo'ldi keyin avtodesdagi narsa boshlandi u uh, yoqda uh, ko'proq learning e'tibor berishdi işte. ya'ni bizdan hech narsa kutishmadi lekin bizga o'rgatishga harakat qilishdi ya'ni qanaqa savoling bor kim bilan nima qilmoqchisan uh, qaysi atdeldagi odamlar bilan gaplashish sanga qiziq uh, mana mana shunaqa projekting bo'lgan ekan um, qanaqa davom ettirmoqchisan bunida shunaqa savollar ya'ni u uh, yoqda ular uchun Uh, foydali hech narsa qilib bermagan bo'lishimiz mumkin lekin ulardan o'rgandik ancha o'shaning uchun mm -hmm. buni inteshipemas nima deydi nima desa bo'ladi malakamalaka shbo'ladii ikki ming yigirmanchi <laughs> <laughs> <siboledim? laughs> <A, Okay. pa, laughs> um, yildagi durdona bilan shu uh, ikki ming yigirmainchi yilni oxiridagi durdonani taqsimlaydigan bo'lsak solishtiradigan bo'lsak qanaqa skilllar qo'shildi shu shu uh, internshipdan keyin skill uh, skill дa qo'shildi desak bo'ladi communication naqsa, uh, u да lekin eng muhim narsa manimcha bunaqa programlarda siz qanaqadir uh, skill o'rganishingiz emas siz tushunishingiz что siz xohlagan o'ylagan narsalar на na самом деле qilish unchalik qiyin emas ya'ni boshida o'ylagan bo'lsam kerak voy silikon ol katta kompaniyade applegiodamr appledagi odamlar qanaqa bo'lishadi вообще ya'ni xayolimda juda bu qiyin juda erishish juda qiyin bo'lgan narsa bo'lganda boshida uni o'tganimdan keyin tushundimki o'sha bizani mentorimiz bo'lgan odamlar ham ular ham ular ham ancha oddiy odamlar oddiy odamlar opiti katta buni qo'llaridan fleshkalar chiqib turmaydi yo'q qo'lidan fleshka chiqmaydi ya'ni oddiy odam o'zi xohlagan yoqtirgan ishini davom ettirgan hech qanaqa juda magical narsasi yo'q lekin o'sha o'ziga o'zini ishiga juda odamlar taar o'zini ishini yaxshi qila oladigan lekin o'sha oddiy odamlar ya'ni u odamlar bilan gaplashganingizdan keyin tushunasiz agar siz ham xohlasangiz shu narsani bemalol qilishingiz mumkin bu siz o'ylaganchalik qilish juda qiyin narsa emas ancha oddiy narsaga qo'shilaman shu narsaga mani ham bitta yaqin o'rtog'im bor oltmishinchi maktabda o'qigan toshkentda yoshligimizdan o'rtoqmiz u ham institut yo institutni nariyoqda o'qigan interhaus litsey bitirgan bu buyerda aqshga ketib qolgan universitetga sat yaxshilab topshirib bir ming to'rt yuz ellikmi shunaqa topshirgandi st ketgan u yerda universitetga kirib kompyuter science o'rganib hozir microsoftda ishlayapti yonimda o'tirgan odam oldin anaqa anaqa uyimni tagida shaxmat o'ynab o'tiraredik vokga ham deb anaqa microsoftda ishlayapti hozir man ham oxirgi payt mana shunaqa atrofimdagi odamlar mana shunaqa darajalarga erishgandan keyin rostdan ham manda ham mana shu narsalarga qarash o'zgarib ketdi bitta o'rtog'im microsoftda o'qiydi ikkinchisi nyw york universityda anaqa film akademda mm -hmm. o'qiydi u yerda ba'zi bir paytlarda martin skarseze dars berib qoladi ularga mm -hmm. mana shunaqa narsalarni ko'rganizda boshqacha bo'lib ketar ekan rostdan ham ani dunyoga do'stupiz dunyoga bo'lgan do'stup oldin agar faqat o'zbekiston bo'lgan bo'lsa dudo kattalashib ketishni boshlaydi eshiklar ochilib ketadi boshni ichida ya'ni mainni ichida mni ichida да не из за того что siz o'sha skill bo'lmagan sizda yangi narsa paydo bo'ldi lekin siz просто o'zizga qo'ygan o'sha cheklovlarni просто sal oldingiz olib tashlamadingiz oxirigacha chunki manimcha olib tashlash odamlar uchun juda qiyin lekin sal kengaytirdingiz ular ham hammasi oddiy odamligini ko'rganingizdan keyin shunaqa bo'ladi chunki ular ham masalan sizni uh, student sifatida kelganingizda mega ai mekut olmaydiku hamma narsani biladigan <laughs> gurudek kut olmaydiku ular ham nima desam ekan bunga nimaga o'rgatsamekin deb o'tirishadi hattoki ishga qabul qilayotganlar ham mana shu narsani agarda bizanikilar tushunishganda eydi qo'rqishmagan deydi chunki ko'pchilik o'ylaydiki mana shu katta katta kompaniyani boshqaradigan odamlar katta katta kompaniyada ishlaydigan qanaqadir mutaxassislar hammasi shu qanaqadir ajralib turadigan joyda yoki tug'ilgan yoki hayotida qanaqadir ajralib turadigan odamlar qanaqadir masonlar masonlar bor deb o'ylashadi ba'zi birlar mas'ollar nimadir ta'sir qilgan yoki o'zi mana shu katta kompaniyalarni boshliqlari hammasi mason deb o'ylashadi an oddiy odam emas deb o'ylashadida o'shanga tinchgina o'zbekistonda qolib keta qoluriy ya'ni bu hozir odamlar o'zbekistondan ketib qolishga targ'ib emas ya'ni mutaxassisligimni o'zbekistondan olib chiqmayman chetda bu narsani o'rganib ko'rgan harakat qilmayman qo'rqaman zona komfortida qolib ketgani harakat qilishadi sizda shunaqa narsa bo'lganmi zona komfortida qolib ketish ha bo'lgan m o'zim hozirgi ishlayotgan kompaniyamda manimcha zona komfortimga tushib qolganman да bo'lgan lekin aytganingizdek odamlarni o'ziga ko'p cheklov qo'yishi mani fikrimcha endi bilmadim hammamiz katta borganmizda hamma odamlar har xil gap aytadiyu endi ota onamiz bizada ancha uh, qattiqqo'lroqda o'zi osiyo davlatlari deymiz <laughs> juda ota ona qattiqqo'l va katta Yo, borakanda yo'q uh, -ka buni qilmaysan yo'q bu mumkin emas unaqa mumkin emas unaqa qilmaysan ketmaysan ketmaysan degan odamlar ham juda ko'p ketib qolsa keyin qaytib kelmaydi bolam yaxshimas keyin u <laughs> yoqda bitta anovisiga uylanbdi yo'q anavida odamlarni bunaqa narsalarga qarashi juda um, bilmadim odam aytganingiz mana borib uylanib oladi deyishyapti birinchi o'ylab hayoliga kelgan narsa borib boshqa millatdagi boshqa millatdagi odamga uylanish bular uchun juda katta muammo lekin odamni borib bu yoqda o'sishi o'rganishi o'zini sohasida juda katta ishlar qilish mumkin ya'ni imkoniyati ko'payadi u yoqqa borsa bu narsalar haqida o'ylash kamda ham odamni o'ziga o'zi cheklov qo'yishi ham manimcha yoshligida ko'pchilik yo'q sanga mumkin emas bu unaqa qilmagin naqa jinnimisan shu gapni juda ko'p eshitgan bilmadim kichkina bolalarga qanaqa qilib shu gapni aytish mumkin qanaqa qilib kichkina bolaga jinnimisan deyish mumkin bilmadim lekin bizani o'zbekistonda juda ko'p eshitganman hozirgacha eshitaman va hayron qolaman nimaga kichkina bolani kichkinaligidan o'zini o'zini qobiliyatiga ishonchini kamaytirishimiz kerak mm -hmm. nimaga biza o'sha xato qilib o'rganishiga yo'l qo'yimasligimiz kerak o'zi agar bilsangiz ner ubema pokas eshitaman hes theg ularni mana bunaqa narsa born ya'ni siz o'ziz o'rganish tezligingiz bor to'g'rimi nimaga yosh bolalarda bu tez nimaga yosh kattalarda keyin kamayadi degan de savrol so. mm -hmm. uh, оказывается siz o'rganish tezligingiz bu o'zingiz qilgan harakatingizda xatoni qanchalik tez topishingizga bog'liq ekan ya'ni bu siz просто сразу o'qidingiz срazу o'rganib oldingiz emas yo'q siz o'sha narsani o'rgandingiz xato qildingiz ya'ni aytaylik qanaqadir sportda da sportda qanaqadir ham harakatni qilmoqchisiz xato qilishni boshladingiz siz o'ziz o'sha xatoni qanchalik tez topishingiz bu narsani tez o'rganishingiz degani ya'ni xato qilish bu o'rganish degani xato uh -huh. qilish o'rganish degani lekin nimaga bizada xato qilish shunchalik yomon yomon otliq ishda ya'ni kichkina bol umuman xato qilmaslik kerak hayotimiz davomida masalan yo'q san buna qilmagin mana bunaqa qilgin hammasi keyin yaxshi bo'ladida juda katta pressyur qo'yiladi deb o'ylayman o'zimizni bilmadim bu milliylikmi bu kulturami bilmadim nima lekin odamlarni xato qilishiga yo'l qo'ymaymiz ularni ishonchini o'ziga bo'lgan ishonchini kamaytiramiz kichkinaligidan bu cheklov yana ham uskilashib ketaveradi bu katta bo'lganimizdan keyin у hamma narsadan cho'chish boshlaymiz biz uchun eng yaxshi narsa bu komfort zonamiz o'zimiz biladigan joy o'zimiz biladigan ish o'zimiz biladigan o'sha nima deydi toshkentni bitta qismi

o'ylaganim balki yordam bergandir keyingi masala manimcha bu ota onam hech qachon manga yo'q sanga bu ishni qilish mumkin emas deb aytishmagan hech qachon sani qo'lingdan kelmaydi bu ish deyishmagan o'zim qo'limdan kelmagan bo'lishi mumkin xato qilgan bo'lishim mumkin lekin hech kim buni yo'q sanga mumkin so, emas deyishmagan qiz bolasan sanga mumkin emas degan gapni ham aytishmagan lekin vaholanki ko'p oilalarda bu hali ham kuzatiladi to'g'ri mana shunaqa oilalardan chiqqan qizlarga endi yomon deb bo'lmaydi nqo oiladan chiqqan bo'lsa просто mana sharoiti boshqacharoq bo'lgan qizlarni qo'llab quvvatlash uchun bemalol sohaga kirishib ketishi uchun masalan atrofdagilar ruxsat bermayotgan bo'lsa ham sharoit yaratib berish uchun adashmasam tak woman deganbr ha kommunitylar bor и adashmasam mana shu narsaga ham e'tibor berasizlar ya'ni sharoiti bo'lmaganida sharoit paydo bo'lishi uchun bu sohaga ularni qiziqtirishga harakat qilamizda tekin kurslar bilan yoki bo'lishishimiz mumkin yoki workshoplar qilib berishimiz mumkin bu masalani to'liq yechmasligi mumkin lekin qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz bu kommunity ichida lekin bizan baribir imkoniyatimiz cheklangan bu masalani oilani o'zida hal qilish kerak deb o'ylayman tubdan hal qilish uchun bu oilani o'zida bo'lishi kerak o'zgarishlar yoki yoki siz ya'ni o'sha odam o'zi mustaqil chiqib keta olishi kerak mm -hmm. deb o'ylayman men ham shu narsa haqida o'ylayotganimda faqat shu oilada maz anaqa muammo deb o'ylaganman lekin aslida ahamiyat bersam hozir mana bizada itga har xil grantlar ajratilyapti agarda masalan it qanaqadir mahsulot tashkillashtiraman sezi kreditlar berilyapti mm -hmm. nima deb o'ylaysiz agarda ayollarga qanaqadir imtiyozlar it sohasida berilganda berilganda emas berilyapti berilyapti bu mana agarda man torozi bo'lsada ko'proq oila ta'sir qilyaptimi yoki imtiyozlar bo'lmaganda ta'sir qilyaptimi ayollar uh, itga kirishmasligi it, uchun chunki siz ular bilan ko'proq gaplashyapsiz mm -hmm. siz ularni chuqurroq sezasiz shu mm -hmm. uh -huh. ba'zi birlar faqat manga o'xshab boshida manga o'xshab uh, gap oilada deb o'ylaydida aslida man o'ylashim bo'yicha ma muammo murakkabroq bu yerda mm -hmm. uh, ya'ni aytganingizdek реально murakkab bu oddiy bitta javob bilan bunga javob berib bo'lmaydi sabablar ko'p deb o'ylayman bitta emas ya'ni bu oiladagi sharoit ham конечно bitta muammo lekin um, ayollarni o'zi yana yana qaytib kelamiz <laughs> uh, kichkinalarni qanaqa uh, katta qilamizd uh, ayollar agar agar люboй odamga siz ayting um, hech narsa kutmang odamdan kichkinaligda yo' an sa, san baribir hech narsa bo'lmaysan san baribir a boshqa uyga ketasan bo'ldi sandan foyda yo'q yoki okay, um, san san o'qishingdan nima foyda o'qib olim bo'larmiding deng um, shu odamga de, keyin o'sha ko'zini oldida akasiga ko'proq imkoniyat beringda bunga imkoniyat bermang mm -hmm. yani kei unga leptops sotib olib bering unga lap top bermang shuni o'zidan siz u qizga aniq aytishingiz shart emas sen atga ketmaysan deb qizni o'zi o'ziga ishonmaydi mm uh, bu uh, oilani aybimi bilmadim to'liq buni aybi ham deb bo'lmaydi bu necha yillardan beri bizada qolgan bu kultура anosi borda ya'ni nima desam ekan bu faqat o'sha oilani aybi ham olmayman necha yildan beri qolib ketgan biz o'zimizni o'ylashimiz fikrlashimiz ta'sir qildida mayli o'shanda ham qizni o'zi qiziqishni boshladi deylik aytiga endi imkoniyat bor <coughs> imkoniyat ko'p manimcha hozir eng ko'p vaqtlardan bittasi shuncha vaqt ichida hozir eng ko'plardan butun dunyoda o'sha gender equality deymiz gender balance it sohasida stem sohalaridah tekin scholarshiplar scholarshiplar berish yoki tekin o'quv kurslari berish ayollar uchun faqat ayollar <laughs> uchun erkaklar uchun emas bir tomoni buni not balance deyishinglar mumkin lekin manimcha yaxshi strategiya o'zimizda ham o'zbekistonda magistraturada o'qiydigan ayollar uchun qanchadir qismini to'lab berishmoqchi adashmasam unga ham topshirishingiz mumkin yoki o'qishni o'ziga ham umai izdoshlari degan qanaqadir loyiha bor ha loyihalar loyihalar o'zbekistonni o'zida ham ko'pda hozir d yildan yilga ko'payyapti h mayli o'zbekistondan chiqaylik butun dunyoda qanaqa programmalar bor programlar tiqilib yotibdi eng uh, qizig'i mm -hmm. uh, shua даже kompaniyalarni o'zi ham sizni ayol kishi bo'lganingiz uchun o'zini orporate responsibility deymizu shu narsa uchun ham sizni hayr qilishi mumkin an qilib sizni o'zlari treyning qilishga rozi bo'lishi mumkin chunki ularni o'zini имидji uchun bu yaxshi chunki butun dunyo gender balans haqida o'ylayapti kurashyapti ularga kerak shu narsalar social korporate responsibilityni aytganchi o'zbekistonda unaqa rivojlanmagan emasku ko'plar tushunmaydi ну siz bilasiz hozir yam bir marta aytib o'taman nega kerakligini mana masalan bizada uh, tbc bor mm -hmm. tbc chetdan kelgan bank bo'lgani uchun gruziyadan kelgan bank bo'lgani uchun gruziyada masalan uh, social corporate responsibility socialporatrivojlangan bu o'zbek tilida aytganda uh, ijtimoiy korporativ uh, Mas ma'suliyat uh -huh. uh, Uh, korporatsiyani uh, jamiyatga bo'lgan mas'uliyati xullas mm -hmm. uh, masalan kompaniya uh, agarda mana bozorga kelganda uh, nafaqat o'zini xizmatlari bilan yoki masalan servisi bilan uh, jamiyatga yoqish uchun uh, u jamiyatga kerakli bo'lgan boshqa qanaqadir muammolarni ham yechishni boshlaydi Uh, masalan tbc bizga keldi и ornaments degan mm -hmm. uh, loyihasi bor tbc ornaments nima qilyapti masalan umuman bankka tegishli narsa emas bank sohasi umuman tegish, tegishli mm -hmm. joyi yo'q bu loyihani lekin shu jamiyatga qanaqadir foydasi tegsin deb va shu tbc aynan shu foydani keltirgani uchun odamlar tbcni ko'proq yaxshi ko'rishni boshlaydi Uh, o mana tbc mana shunaqa ish qilishdi deb maqtashni boshlaydi va shu deb kompaniyani imiдdji osadi mm -hmm. um, o'sadi просто o'ziga tegishli bo'lmagan qanaqadir muammoni yechib bergani uchun o'sha tbc ornament agar biladigan bo'lsangiz uh, butun o'zbekiston bo'ylab mm -hmm. ekspeditsiyalar yurgan o'zimizni tanishlarimiz uh, hattoki ekspeditsiyalar yurgan va oldin qanaqa bo'lgan masalan o'zbekistonda juda yam ko'p har xil naqshlar mavjud Uh, har bir viloyatni har bir regionimizni o'zini qanaqadir maxsus uh, naqshi mavjud va uh, har bir regionga o'ziniki tegishli ma'nosi ham har xil va shu narsalarni ko'pchilik bilmasdi yoki sekin sekin esdan chiqarishni boshlayapti uh, qaysi viloyatga qaysi biri tegishliligini uh, yoki masalan anaqa uh, kreativ sohada ham agarda bu dastur yasayotgand dastur dizayn yasayotganingizda yoki masalan qanaqadir prezentatsiya qilayotganingizda agarda milliy naqshlarni qo'shish kerak bo'lsa oldin o'zbek deb yozar edingiz sifat pas yoki masalan pulli qanaqadir juda yam i judaam noaniq noaniq deskription qanaqadir juda yam xullas material kam chiqardi kontent juda yam kam chiqardi tbcrnae o'sha har bir naqshni raqamlashtirib rasmga olib vektor ko'rinishida png ko'rinishida saytga yuklab bepul ko'rinishda hammaga taqdim qilyapti endi mm -hmm. ya'ni любой odam kirasiz hattoki ro'yxatdan o'tish kerak ham emas tbcen saytiga kirasiz xohlagan naqshingizni yuklab olasiz o'sha naqsh ma'nolari mano, mano ham qayerdan kelgani ham yozilgan mm -hmm. bo'ladi и любой narsada ishlatsangiz bo'ladi masalan mana bunaqa narsa chiqarasizmi yoki anavi daftar ustia kiyim ustiga qo'yasizmi hamma joyda ishlatsangiz bo'ladi ya'ni o'zbekistonni milliyligini raqamli ko'rinishga o'tkazgani judayam katta hissa qo'shgan bitta proyekt mana shu <laughs> corporate social responsibility deyiladi o'zi nima bo'ladi ha ssilkasini qoldirib ketamiz tbc videoni tagida agar full support full support agarda o'tmoqchi bo'lsanglar sabab nafaqat oiladaligini yana iqtisodiy taraflama sabab borligini nega sezib qoldim bilasizmi chunki bir payt savol bilan savol berguvdim o'zimga tarixga qarasak iqtisodiy taraflama faqat erkak kishi pul olib kelar edi ayol kishi uy qariyr edi o'shanga shu narsaga bizanikilar o'rganib qolgani uchun an refleks darajasida haligacha ham qizlarga shu imkoniyat bermay qo'y berishmayapti ya'ni qanaqadir refleks darajasida qizlarga umid qo'yishmayapti pul olib kelishni boshlaydi deb o'shanga ham o'g'liga tikib ketishyapti ba'zi bir oilalar buni bilib turib qiladi ba'zi bir oilalar buni qanaqadir instinktiv uh, darajada qilishadi va o'ylashim <laughs> bo'yicha mana mana bu kreditlar berilyaptiku hozir ayollar o'qishini bitirib keyin o'qish uchun bemalol kredit asosida o'qishini to'lash uchun keyin o'zi shu har xil imtiyozlar orqali har xil sohalarga bemalol kirishib ketishi uchuna besh yil o'tsa ayollar bemalol iqtisodiy taraflama erkaklardan qolishmasligini ko'rsatish boshlagandan keyin uje yangi paydo bo'layotgan oilalarda dunyoqarash boshqacha bo'lishni boshlaydi ya'ni ayol kishi bemalol pul olib kelishini ko'rsatishni boshlagandan keyin keyingi avlodlarimizda уже shu instinktiv taraflama biza qizchalarimizga ham xuddi shunaqa sharoitlarni yasab berishni boshlaymiz deb o'ylayman shunga umid qilaman manimcha lekin aytganingizdek iqtisod tomondan ham shunga yetib kelamiz oldin nimaga shunaqa bo'lgan chunki bitta odam topgan oyligi oilaga yetgan bemalol yashashgan o'shandan ortib ham qolgan balki hozir bu iqtisodiy yani, sitуациyalardan keyin bilmadim hozir ikkita odam oylik olmasa oilada bemalol emasda ya'ni nima deydi iqtisodiy tomondan ko'p ko'p oilalarda shunaqa ya'ni ko'p oilalarga qarashimiz kerak o'zi manimcha xuddi shu holat mania yaponiyada ham bo'lgan oldin ularda ham xuddi shunaqa juda um, konservativ tipdagi oilalar bo'lgan bo'lsa o'sha erkak kishi ishlab keladi ayol kishi uyda hamma ishlarni qiladi ancha yillardan beri bu ham o'zgarib ketgan chunki hmm. bitta o'sha erkak kishi topgan oilaga butun oilani boqolmaydi hamma davlatlarda bo'lgan bu narsa qaysidirlarda oldinroq bo'lgan qaysidirlarda keyinroq haligacham saqlanib kelgan biz ham shu holatga yetib kelsak kerak ha ha yetib kelsak kerak endi anavi savolimdan qochib qoldingiz mana katta kompaniyaga kirayotgan paytingizda katta kompaniyaga ishga kirmoqchi bo'lsangiz birinchidan nimani so'rashini tushuntirib berdingiz lekin mana qaysi kompaniyada qaysi eng katta kompaniya kompaniyada bo'lgansiz o'zi ya'ni qaysi eng katta kompaniyaga kirishga ariza berib ko'rgansiz va bergan paytingizda dasturchilikka endi qiziqadiganlar masalan katta kompaniya nechta odamdan iboratligini bilmaydi kichkina kompaniya nechta odamdan iboratligini bilmaydi ya'ni qanaqadir skayle mavjud emas shu siz o'ylashingiz bo'yicha mana

ana <laughs> <laughs> yo'q yo'q to'g'ri to'g'ri hozir jinnicha narsani aytib qo'ydim texnoplo o'zida yigirmata odam ishlaydi вот вот qarang uni ichidagi faqat o'sha buki do com sayti emas ularni <laughs> internal ishlatadigan <laughs> sistemalar bor ularni o'zligi qilishadi amazon google manimcha ularda undan ham ko'p buni aniq sonini google qilib qo'ysa bilib olsanglar bo'ladi olti mingdan ko'p bu aniq mana hozir уже qarayaptilar kichkina kompaniyada qancha odam ishlaydi bizani man o'zim ishlaydigan kompaniya bu super dispatch degan kompaniya bu mm -hmm. amerikani startup kompaniyasi o'zimiz aslida unaqa katta kompaniya emasmiz bizda yuzta odam ishlaydi yuzta odam aslida bu unchalik ko'p emasda д <laughs> ayti kompaniya <juh. laughs> uchunnechta ekan googleda nechta odam ishlayapti googleda ikki ming yigirma ikkinchi yilda bir yuz to'qson mingta bir yuz to'qson mingta odam bir yuz to'qson ming ishlaaда nima deydi balki o'ylagandirsizlar google ishlaydigan odam bu buai juda kamdan kam namyob odamlar bo'lsa kerak anaqa emas bir yuz to'qson mingta odam o'sha yerda ishlaydi bir yuz to'qson mingta yo'q ha qanaqadir qanaqadir sonni tasavvur qilganmiz o'zim ну har bir odam tasavvur qilgan bo'lsa kerak haligi kinolarda google ofislarini ko'rganda yoki reklama anaqa dokumentariy kinolarda ofislarni ko'rganda bir boshiga shu o'n mingta odam kelgan bo'lsa kerak taxminan bir yuz to'qson mingta odam bu ham ai buni rea real this is real bir yuz to'qson mingta nimaga chunki ularni projektlari juda ko'p faqat o'zini search yoki boshqani emas masalan youtube ham bularniki Uh, o'zligini sistemalar ah. ам juda juda ko'p ba ular bo'lgani uchun har bitta timni o'zida ham ancha odamlar yig'ilib qolgan shuni hisobga olsak va uh, ular har doim o'sha kelajak uchun yangi narsalarni o'rganish yangi narsalarni qilish bilan shug'ullanishadi u uchun alohida odamlar so, um, kerak o'ylab qarasa bu unchalik yomon son emas ularni qiladigan ishini hisobga oladigan bo'lsak bu balki unchalik ko'p manimcha yaxshi sondir lekin Um, booking.com uchun olti mingta odam man o'zim uchun shok bo'lganda bu narsa olti mingta odam hozir bir yuz to'qson mingdan keyinchi bu olti ming uncha ko'p ko'rinmayapti нормальноei lekin faqat boking dota com o'zida ularda boshqa anuvi yo'q manimcha yo'q rostdan mundoq qarab o'ylasangiz o'ylasangizsaytni o'ziga kiradigan bo'lsangiz как будто 'sha to'qsoninchi yillagi zaynlarga o'hib ketadi ya'ni ko'p ko'p a narsalar qilishingiz mumkin ну olti mingta odam anaqa olti mingtani ichida bir mingtasi yashab beradigan odamlar просто qaniydida o'zimiz o'sha yerga ishga topshiramiz hozir tasavvur qiling mana google plexda o'sha google ofisida hamma bir yuz to'qson mingta odam o'tirmasa kerak birinchidan yo' yo'q yo' u ham adashmasam silicon valleyda joylashgan asosiy headquarter da lekin boshqa ofislari ko'p masalan germanyda yani munxan shahrida ham bor yana boshqa shaharda ham bo'lishi kerak kanada yoki boshqa juda ko'p davlatlarda bor o'zi buncha odamni bitta ofisga qo'yishmaydi ham va katta kompaniyalar ko'pincha har xil time zonada ishga olishga ham harakat qilishadi har doim yigirma to'rt soat ishlab turish uchun to'g'ri anaqa o'rtog'im bir marta tushib qoluvdi shu qh aqsh aylanib kelgani ketuvdi i silicon vallega borganda apple ham shtab kvartirasini oldi aylanib yurganda bundoq rasm kelganda gruppamizga bolalarni gruppasiga bolalar qaranglar tim kooknrasmtim kook rasmni yuboryapti sizda bo'lganmi shunaqa ya'ni it sohasida qanaqadir superstarlarni uchratganmisiz hayotingizda superstar odamlarni mas manimcha ko'proq i ko'rgan robotik narsalarni ko'rganmda doktor bo'lganman а так unaqa odamlarni ko'p uchratmaganman ham man mm. ko'pchiligini uchratgandan keyin ular haqida bilganman ya'ni programmlarga qatnashadigan bo'lsangiz boshida bilmaysizku kim sizni <im> <im> mentoringiz <im> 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 bo'ladi ularni keyinchalik taniganman lekin katta sammitlarda spotni eshitgan bo'lsanglar kerak robot bostin dynamikdai spot spotni ko'rganimda juda ham xursand bo'lganman that was the moment for me <laughs> <laughs> anaqa um, hozir mana gaplashib o'tirguvdinizku pereriv qilganimizda uh, menda ham shu savol paydo bo'luvdi demak savol diqqat qat utmiz it kompaniyalarga kirayotganingizda hozirgi paytda masalan mana kurslarga bolalar kirishadi institutda o'qishadi qanaqadir tilnir o'rganishadi yoki qanaqadir front end yoki bek end o'rganishadi it kompaniyaga kirayotganingizda real holatda it kompaniyalar nimalarni so'rashadi sizdan ya'ni faqatgina tilni bilib ketganingiz yoki faqatgina bekendni bilganingiz yetarli bo'lmasa kerak chunki u bir paytlar o'zbekistonda esimda bor yuristlar birdaniga juda yam prеstijniй hisoblanadi hamma yuridikiy kirib ketgan keyin o'zbekistonda birdaniga hech kim kerak emas juda yam ko'p yuristlar paydo bo'lib ketgan yuristlar miqdori ko'payib ketgan shu ko'pchilik qo'rqadiki agarda hozir dasturchilikka hayp bo'lyapti hozir hammamiz dasturchilikka ketib qolsak там ikki yil uch yildan keyin dasturchilar bozorda ko'payib ketadi shu bilan ish umuman topilmaydi deb qo'rqishyapti va shunga mana mana shu narsani mana shu narsaga javob berish uchun bilsak hozir it kompaniyalar nimani talab qilishyapti dasturchilardan it sohasi bu bitta kitobni o'qib olib keyin o'sha hamma bilimlarni oldingiz degani emasda ya'ni o'sha sohada bu sohadagi asosiy narsa bu shu muammoni yecha olishingizda bu I, faqat o'qigan bilimingizdan kelib chiqmaydi siz o'sha narsani q ko'rib keyin eslab qolishingiz kerak ya'ni o'qisangiz qanchadir vaqtda esingizda bo'ladi keyin esingizdan chiqib ketib qoladiku ko, qilib ko'rsangiz o'sha narsani ancha vaqtda o'gizi esingizda bo'ladi shundan hmm. kelib chiqadigan bo'lsak ishga topshirish uchun hozir hmm. it hmm. sohasida ish topish uchun обязательно um, qanaqadir projektlar qilgan bo'lishingiz kerak ya'ni o'zizni pet projektingiz bo'ladimi yoki boshqa haqiqiy hayotdagi projektni tekinga qilgan bo'lasizmi uh, portfolio deyiladi de, endi de, bu narsa mm. o'sha to'la bo'lishi kerak iloji boricha ko'p uh, portfolioingizda projektlar bo'lishi kerak uh, va qaysidir tilni bilaman deyishdan işte oldin ya'ni masalan java tilini bilaman yoki javascriptni bilaman cshri bilaman bilaman deyish işte, uchun siz o'sha narsani qilgan ishingiz bilan isbotlay olishingiz kerak ya'ni siz faqat o'sha dokumentatsiyasini o'qib kelganingiz yo'q lekin o'sha o'sha narsani ishlatib siz o'sha projekt qilgansiz va projektingiz faqat an hello world emas <laughs> ya'ni ancha um, iloji bo'lsa uh, o'sha <laughs> iloji bo'lsa ancha qiyin uh, leveldagi projektni qilgansiz va o'shani kerak bo'lsa ularga demosini ko'rsatib bera olasiz Menimcha, bu eng muhim narsasi shu bo'lsa kerak bu sohada ta'limni ham ko'pchilik aytadi o'qishim kerakmi o'zi itda diplom foydasi bormi yo'qmi lekin hech kim sizdan masalan diploming bormi bakalavrda o'qiganmisan demasligi mumkin mumkin agar o'sha boshlagan bo'lsangiz bu sohada ishlashni lekin ли statistikaga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak o'sha o'zimiz <goda> -dama, -dama. juda orzu qilgan katta kompaniyalarda googledami amazondami juda ko'pchiligida bakalavr bor хотя бы juda ko'pchiligida bu nima deyish mumkin bu manimcha ikkita xulosa qilsa bo'ladi buni даже если оля ular kutishmasa ham bakalavr diplomini lekin bakalavrda oladigan o'sha fundamental bilimingiz juda keyinchalik sizga yordam beradi deyish mumkin o'sha tufayli sizda o'sha opit yaxshi bo'lishi mumkin ishga kirishingiz ham keyin oson bo'lib ketdida uh, ikkinchisi uh, balki совпадение <laughs> balki совпадение lekin unaqa uh, deb o'ylamayman ya'ni statistika hozir hali ham o'zgarmayapti majority ya'ni ko'pchiligida bakalavr хотя бы va ko'pchiligida yevropadagi ofislarda ko'pincha ana oqilgan bo'lsa ularda um, dаже magistraturada ham o'qishgan shu soha bo'yicha uh, lekin o'zbekistonda um, uh, hozir juda hayp bo'lib ketdi mana bu narsa yo'q o'qish shart emas o'sha 3 oylik 6 oylik kurs tugatasan uh, juda ko'p шhkola uh, no, shkolalar ochildi ya'ni it shkola deyiladi deyiladi it sшkolalar ochildi o'qitishyapti qo'ldan kelgancha lekin manimcha faqat o'sha natija uchun deydimi natija uchun harakat qilib ya'ni juda specific texnologiyni o'rgatib ya'ni o'sha telegram bot yasashmi yoki faqat front end frontendagi javaskript bilan faqat reaktni o'rganishmi shunaqa narsa bilan cheklanib qolishadida ya'ni ta'lim ta'lim mobaynida bo'sa siz juda na ko'p narsalarni qilib ko'rishingiz mumkin s plus plasda qanaqadir projekt qilasiz keyin uh, robotiksga ke aloqadir yana qanaqadir ish qilasiz ya'ni hamma sohadan ozgina ozgina o'rganganingizdan keyingina o'shani bog'lab дальsше um, davom etasiz o'zinizni uh, aizda to'g'rimi um, shuning uchun ham manimcha ta'lim o'qish bu sohada hali ham aktual deb o'ylayman uh, ya'ni bakalavr universityda o'qish mana ho'p bakalavr o'qigansiz skilllariz bor hamma har xil narsani qilib ko'rgansiz hozir juda judayam ko'p kompaniyada layofflar ko'payyapti ya'ni juda yam ko'p odamlarni bo'shatib tashlashyapti ishlardan masalan katta katta it kompaniyalardan katta miqdordagi odamlarni ishdan bo'shatib yuborishyapti bu bitta kompaniyada emas ko'p kompaniyalarda ro'y beryapti shu chet eli kompaniyalarda adashmasam twitterdan juda judayam ko'p odam haydab yuborishgan juda ko'p ko'pchiligni adashdia u nafaqat endi play offda mask o'zi ham mask witter mask o'zi twitter sotib olgandan keyin anaqa песочница qilib olganda o'ziga haligi lego world mana buni qilib ko'ramanbuni qilib ko'raman degan keyin hozir mana bunaqa gap twitterdan ketgan o'sha injenerlar hozir threadn qilishyapti eshitganmisiz mask ishga endi kelganda Kub, uh, evidente, u yerda masalan juda yam ko'p stolovoyda ovqatlar juda yam ko'p bo'lar edi va bepul bo'lar edi o'shani yoki olib tashlagan yoki pulli qilib qo'ygan anaqa ovqatlanishi va undan tashqari o'zini ishchilariga o'sha ishxonada joylashgan o'simliklarni sotgani harakat qilgan toli qurib ketayotgani uchunmi yoki nimadir qanaqadir boshqa xullas fakt kelganida kelganida anaqa o'sha o'simliklarni o'zini ishhilar sot harakat qilgan butun o'sha binoda joylashgan o'simliklarni точно ani at kompaniyada ishlamagan odamda it kompaniyada emas вот faqat itga bog'liq bo'lgan kompaniyada ishlamagan chunki katta kompaniyalarda umuman boshqacha atmosfera edida atmosferani kelib buzib tashlagan chunki he di get it да mundoq qarab o'ylasangiz mask o'sha itni yuzidan yuzi bo'lgan odamlardan biri deb o'ylaysiz lekin aslida aslida rostdan ham spacex x koinot avtomobil hammasi engineering <Slela>, ah, boring company anaqa olov yotadigan avtomatlar hammasi engineering ular ham ancha konservativ uh, tomondada ya'ni injenering kompaniyalar daje i olsangiz ham jismoniy mahsulot bilan ishlaydigan kompaniyalar manimcha ular baribir ham ancha konservativ tomonda ular aytganingizdek o'sha maska juda g'alati tuyulgan bo'lsa kerak tegin ovqat berish yoki anav qilish lekin it kompaniyalarda boshidan it bo'lib kelgan kompaniyalarda o'sha silikon odan chiqqan google bo'ladimi twitter bo'ladimi ularda bu ancha oddiy hol edida ya'ni shunaqa bonuslar berish ishchilarga dasturchilarga mana shu jismoniy mahsulot yaratadigan injenerlardan ko'ra unaqa narsalar muhimroq ya'ni mask mask nega bu narsani tushunmagan deb shu tushungan harakat qilyapman nega bu narsani tushunmagan nega bu narsani yo'q qilib yuborgan chunki hamma it kompaniyalarda ya'ni aynan it mahsulot yaratadigan jismoniy mahsulot emas mm -hmm. it mahsulot yaratadigan kompaniyalarda rostdan ham sharoitlar ham zo'r mundoq kirsangiz disney land bo'lib yotibdi rostdan oin mm -hmm. bimbeklarda yotishadi hamma mm -hmm. hamma narsa tekin anaqa sigveylarda yurishadi ofis ichida hmm, xuddi bizani ofisimizdek <laughs> bloger anaqa a jismoniy mahsulotni yaratadigan kompaniyalarda unaqa emas rostdan ham ahamiyat bergan bo'lsangiz mm -hmm. nima standart haligi konservativ uslub rostdan ham unaqa bepul mepul narsalar yo'q shu ofislar injenerlarni laboratoriyalari va bo'ldi nega unaqa deb o'ylaysiz ya'ni bu yoqda endi aniq bitta javob emas lekin hayolimga kelgan narsani aytishim mumkinто bilmayman haqiqatdan shunaqayo'miinjenering bilan shug'ullanadigan kompaniyalar ancha eskiroq desa ham bo'ladi it kompaniya bu o'sha yangi narsada yangi narsa u yangi narsa endi paydo bo'lgan vaqtida siz uni ancha xohlaganingizcha yaratishingiz mumkin noldan qurasiz hech kim bilmaydi qaysi yaxshi qaysi yomon bo'ladida u kompaniyalar o'zida ужi bor edi qanaqadir belief ya'ni o'zi ishonadigan narsalar qaysi nima ishlaydi nima ishlamaydi o'sha narsa ham meros bo'lib qolgan ularga manimcha bir xillariga va boshqa tomondan qaraydigan bo'lsangiz o'zi it narsa qilish ya'ni bitta joyda o'tirib kod yozish juda yam zerikarli bo'lib ketishi mumkin bu anavi emasda rainbowan disney len emas <coughs> aslida kod yozish o'tirish bu o'sha sizi fokus bilan hamma e'tiboringizni berib qaysidir muammoni yechishingiz kerak bu odamni o'ziga ancha katta stress berishi mumkin yoki siz zerikib qolasiz qanaqa qilib bu odamni o'sha zeriki holatdan olib chiqish mumkin xohlagancha о bering borsan o'sha sigeni aylanib kelsin borsa ovqat yeb kelsin o'sha odamga makсимalnо удобный bo'lsin o'sha joyda ishlash komfort zonasi shunchalik siz yaratib beringki u odam boshqa narsani o'ylamasin sal o'zini nекомфортный чувстватqi borib o'sha choyni olib keladi ko'feni olib keladi ovqatni edi hech narsa haqida o'ylamaydi umuman hech narsa haqida o'ylamaydi faqat ish haqida o'ylaydi shunaqa narsani xohlamagan bo'lardingiz agar ani kompaniya yo, yo, qilsangiz yo'q yo'q to'g'ri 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 даже mana bunaqa narsa ham bor ekan soat oltida dinner time deydiyu de. googleda qaysidir kompaniyadi o'zimni tanishim aytib beryapti soat oltiga dinner qilishadida o'sha ovqatni yeb ketish uchun ham siz oltigacha qolib ishlaysizda hmm. ya'ni zo'r ovqat keladi ha zo'r ovqat keladi да siz anavi keyin o'sha yerda ovqatni yeb keyin ketaman deysizda shoshilib uyga ketib qolmaysiz sizni bu yoqda ofisda ushlab turishga anvilar bor yaxshi <laughs> <Koli> priyom <'nz>. qo'llaymiz <laughs> qo'llaymiz bolalar qani ko'rsat soat to'qqizda kechasi samarqand osh ну <laughs> tushunarli mana hozir aytayotgandim hamma skillaringiz bor hamma narsani qilishni bilasiz o'zingiz aytyapsizm masalan kompaniyadan odamlarni bo'shatib yuborsangiz baribir qanaqadir kod eskirishni boshlaydi muammolar chiqib kelishni boshlaydi baribir yana odam kerak bo'ladi o'sha kodni yengillatib turgani va ayniqsa hamma narsani qilishni biladigan bitta dasturchi kerak bo'ladi bitta emas ko'p ko'p nega layofflar ko'payib ketdi ya'ni um, nega odamlarni um, ishdan um. bo'shatib yuborishyapti ko'plab it, IT kompaniyalardan bu yoqda uh -huh. ilar uh, ko'p o'zi o'zim bilgan a o'zim ishonadigan narsalarni aytib beraman sizlarga it juda o'zini cho'qqisiga chiqdi hamda hayp bo'ldi oldin o'sha aytganingizdek там bankir bo'lishni yurist bo'lishni orzu qilgan odamlar hozir faqat iytini orzu qilishdi osha o'sha it sohasida ishlaydigan odamlar soni ham juda tez ko'payib ketdi odamlarni soni ham ko'p kompaniyalar ko'p startaplar ko'p startaplar manimcha eng katta muammolardan bittasi bo'ldi startap ave uh, uh, no, fondlar ham ochildiku ko'pchiligi uh, juda ko'p startup kompaniyalar уже ishlab -le katta pul qilishni boshlagandan keyin hamma shu narsani o'ylab qoldi давайте biz ham startup qilamiz ko'p pul ishlaymiz uh, и вот mana shu ideyam borda o'sha ideyani keyin oldinga sugishni boshlashdid uh, u chunki venture fondlar ham ochildi давай men ham ulardan pul qilaman bularga ozginha pulimni berib ulardan qanaqadir dola olamanda ular ham keyin nima deydi qanchadir muddatga sizga tekinga то siz hech narsa qilishingiz shart emas startapingiz uchun mablag' berishyapti sizga ular o'zini pulini beryapti siz ularni pulini ishlatyapsiz и bunaqa startaplar soni ko'payib ketavergandan keyin это понятно что juda ko'p bo'lib ketgandan keyin katta qismi o'xshamaydida katta qismi o'xshamagandan keyin qancha pul ketgan ularga nechta odam ishga olingan Ъe, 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 да. болшер, ъ? Ъ, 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 и o'xshamadi endi fail bo'lishi kerak ular ketishi kerakda и и также katta ужее kompaniyalarda ham ular ham ko'p ishchi olveishgan там yangi narsalar qilishmoqchi bu o'xshamayapti endi nima qilish kerak shuncha odamni olib qo'ydik pulimiz yo'q pul qilmayapmiz venchur fondlar ham qancha pulni ishlatishdi qancha narsaga qanaqa qilib bu narsani to'xtatishimiz mumkin конечно birinchi hayolga keladigan aks bu o'zini ishchisini ishdan haydash o'xshamagan proyektlarni to'xtatish iloji boricha finansoviy tomondan стабiльностьga yana qaytish chunki bu startaplarga invest qilish bu на самом деле нестаильн narsa deb o'ylayman siz bilmaysiz bu o'xshaydimi yo'qmi да вот mana shu ko'p omillar manimcha bunga ham olib keldi nima <coughs> deydi o'sha haypda bo'lgan narsa kattalashib kattalashib it bubble a, burst qildida <coughs> yorilib e, le, ketdi lekin это не значит что manimcha it sohasini um, yo'q bo'lib ketadi yo'q keta unaqa bo'lmaydi faqat ular o'sha sohada ishlaydigan odamlarni soni um, juda oldingidek o'smasligi mumkin chunki bu ham cheklangan sohada hamma narsa o'zi cheklangan maksimal o'sib ketolmaymiz har doim qaysidir momentda to'xtash kerak bo'ladida mm -hmm. um, bu manimcha o'sha birinchi pit stop bo'ldi a mana uh, ai paydo bo'lgandan keyin mana bunaqa narsa bor uh, industrializatsiya paytida juda uh, judayam ko'p odamlar ishini yo'qotishni boshladi chunki industrializatsiya paytida mana zavodlarda oldin qo'l bilan qilinadigan narsa robotlarga almashdi shu <shodip> deb juda judayam ko'plab odamlar zavodlarda ishini yo'qotdi lekin keyin uni o'rniga yangi ishlar paydo bo'lishni boshladi masalan mana shu robot qo'lni ta'minlaydigan remont qiladigan odamlar ya'ni hmm. kasblar paydo bo'lishni boshladi robotlarni chiqaradigan kasblar hmm. paydo bo'lishni boshladi shunaqa qilib balans qaytib keldi hozir ai paydo bo'lgani uchun taxmin bo'yicha ya'ni prognoz bo'yicha sakson millionta ish yo'qoladi va uni o'rniga to'qson besh millionta yangi kasb paydo bo'ladi siz nima deb o'ylaysiz o'zbekistonda qachon mana hozirgi mana o'zbekistonda ishlab turgan dasturchilarni ai bilan bittada almashtirib yuborish ehtimoli bormi ya'ni xavfi hammasini yo'q hammasini emas endi mana o'zbekiston um, uchun kerak bo'lgan uh, dasturchilarni ba'zi bir xizmatlari bor uh, masalan o'zbekistonda unaqa qanaqadir qiyin platformalar yo'qku googlega o'xshagan twitterga o'xshagan katta katta platformalar yo'qku haligi qanaqadir super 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 judayam ko'p miqdordagi dasturchilarni talab qiladigan o'zbekistonda нормальный haligi nima uh, deydi yaxshi dasturchilarni talab qiladigan platformalar bor lekin unaqa super platformalar uh, mavjud bo'lmagani uchun nima deb o'ylaysiz hozirgi mana bozorni o'zbekistonni bozorini nechi foizini ai bilan almashtirib yuborish mumkin dasturchilar bozorini hozir ai yoki ch gpt bitta o'sha eksport sof enginerni o'rnini bos olmaydi hali siz qaysidir nimani savolingizga javob olib kodni bitta qismini olishingiz mumkin lekin soft ingineer o'zi u hamma narsani bog'lab birga ishlata oladigan odam hozir hozirgi shida ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yil iyuldagi ahvolida bu hali uh, sof injener leveldagi ishni qilayotgani yo'q u lekin kimlarni ishini um, qilyapti kimlarni ishini qilyaptiqaysi qaysi, qaysi javobni u uh... Ma man o'ylashim bo'yicha mana agarda dasturchini oddiy injener sifatida tasavvur qiladigan bo'lsak masalan moshna yig'adigan injener sifatida tasavvur qiladigan bo'lsak chat gpt detallarni chiqarib beryapti lekin o'sha detallarni injener o'zi yig'a oladi ya'ni chat gpt moshinani yig'ib berolmaydi sizga u faqat detal chiqarib bera oladi detalni ham har doim to'g'ri chiqazmaydi chiqazganda ham u to'g'rimi yo'qmi injenerni o'zi убедиться qilish kerak bu o'sha ishlaydigan narsa yoki ishlamaydigan narsa chunki chat gptdan kelayotgan informatsiyaan kodlar bu aslida shu vaqtgacha odamlar yozgan qo'ygan bu kodlar ya'ni bu bizani o'zimizni qilgan ishlarni yig'ib o'shandan optimal qanaqadir sizga javobni chiqarzib beradi agar man xohlasam shu vaqtgacha bo'lmagan qanaqadir muammoyim chiqib qoldida cjt bunga yordam berolmasligin chunki unda bu haqida informatsiya yo'q yoki qanaqadir tillar bor juda kam bloklar yozilgan kam muammolar e'lon qilingan narsalar bo'lishi mumkin bunda ham yordam berolmaydi chab yoki qanaqadir juda kompleks leveldagi narsani manga yasab bera olmaydi lekin manga tushuntirib berishi mumkin har doim man to'g'ri informatsiya bermasligim mumkin lekin o'sha etapma etap bitta chiroyli qolipga solib berishi mumkin o'shaning uchun hozir aytolmagan bo'lardim bu yaxshi sof injenerni o'rnini ola oladi lekin bizda mana bunaqa ishlar ham bor ekan vizitka sayt qilish yoki oddiy mana shunaqa narsalar bu narsalarni qachon qachonidi bizar low kod no kod narsalar bilan заменить qilishimiz mumkin edi manimcha bu bu ish bilan shug'ullanadigan odamla tushuntirib berish kerak vizitka sayt bu masalan Uh, hamanu, ucu, yorada, yorada, kirsiz, odam sizga hamma o'zini tanishtirib o'tirmaslik uchun silкаni yuboradi havolani yuboradi havolaga kirsangiz o'sha odam haqida barcha ma'lumoti mm -hmm. uh, ijtimoiy tarmoqlari nomerlari mm -hmm. uh, rezyumesi hammasi yozilgan yeah, bo'ladi bu statik sayt hech qanaqa uh, til ishlatmasdan hmsi yozib no, tashlashingiz mumkin templayt sotib olib qilishingiz ham mumkin o'shaning mm -hmm. uchun buni bemalol uh, boshqa texnologiyalarda qilish mumkin odam shart emas buni qilishga yeah, manimcha ba'zi bir paytlarda botimizga uh, birinchidan bu minnatdorchilikni o'stirib chiqadi ya'ni minnatdorchilik paydo bo'ladi voy obunachilarimiz biz uchun qilishibdi deb lekin juda yam ko'pincha haligi yuborib qolishadida texnoplav jamoasi assalomu alaykum sizlarga sayt yasadim bitta bosangiz o'sha vizitka sayt deb anaqa videolarimizni qilib qo'yishgan anaqa judayam haligi voy rahmat degan hissiyot paydo bo'lib qoladi an bizani o'ylashibdi rahmat obunachilar biz uchun mehnat qilishyapti deb o'ylaysiz lekin ana ba'zi birlar shunaqa taqdim qiladiki sayt yasadim kerak bo'lsa yana bog'lanamiz ishlaymiz lo cod no cod tenologylari agar eshitgan bo'lsanglar unda hozir undan ham tezlashib ketgan dragon drop qilib o'zizni saytingizni yasab olishingiz mumkin bu unaqa texnolog juda ham ko'payib ketdi Maybe no HTML, uh, CSS anymore. mana taxminiz taxminiz masalan prognoz mana hop bir yil bo'ldi chat gbt chiqqaniga atiga. lekin qiziq narsa ham anv bo'yapti yaqinda chat gpt degani bor ya'ni kodizni interpret qilish ya'ni nima deydi o'qib tushunib keyin yana nimadir qo'shishdi. shunaqa narsa ham qo'shilmoqchi ekan qo'shish niyatligi bor ekan yainda bu juda yam manimcha zo'r narsa bo'ladi ya'ni eng qiziq joyi bu o'zi kod yozib o'zi yana test ham yozib qo'yarkan agar o'xshasa bu narsa da mana o'zi sun'iy intellektni sun'iy intellekt bilan ishlash uchun sun'iy intellektni yaratish uchun mana student dasturchilikka qiziqayotgan student qanaqa yo'l tanlashi kerak nimalar qaysi sohalarni qaysi euh, darslarni or, darsliklarni o'rganib qaysi sohalarni o'rganib sohala sohala shunga borish kerak sun'iy intellekt yaratish <sac ware> uchun sun'iy intellekt bo'yicha ekspert emasman lekin o'zim eshitgan uh, maslahatlarimni berishim mumkin o'sha sohada ishlagan odamlardan uh, bu soha uchun juda muhim o'sha data bilan ishlash ya'ni data moniplaion um, datani katta

o'zi uchun spsifik ular juda ko'p emas menimcha eshitishim bo'yicha juda ko'p emas siz o'sha haqida qiziqib ko'rsangiz bemalol o'rganishingiz mumkin boshlashni maslahat qilgan bo'lardim pitonni o'rganishdan chunki juda ko'p ishlatiladi piton mashin learninda boshqa tillar ham bemalol ishlatilishi mumkin lekin eng ko'p eshitgandim nimagadir biton ya'ni dasturlash tilini bilish kerak emas degan narsa yo'q bilishingiz kerak обязательно data bilan ishlashingiz kerak keyin o'sha o'zini algoritmlar aytganimdek izlab o'shalar haqida o'rganib davom etishingiz mumkin endi agarda sal oxiriga keladigan bo'lsakz so'rab yotibman o'ziz haqida siz besh yildan beri dasturchilik sohasidasiz dasturchini buyuk maqsadi nimada eng yuqori uh, maqsadi nimada dasturchi dasturchi uchun mana dasturchi uchun nima deydi eng heaven anaqa jannat jannat nima deb hisoblanadi dasturchi uchun bu manimcha ko'pchilik uchun impakt impakt deganda nimani nazarda tutyapman siz yasagan narsani yoki siz o'sha qilgan hisngizni ishingizni qanchalik ko'p odam ishlatyapti qanchalik ko'p odam o'shani ishlatib sizdan anuv bo'lyapti ya'ni xursand bo'lyapti o'shanaqa narsa qilganingizdan o'sha yechgan muammoyingizdan kimdir foydasini olyaptid bu sizni imпакт shuning uchun odam sizni narsangizni ishlatadi xursand bo'lib ishlatishadi reyting qoldirishadid ya'ni активно shu ishni qilishingiz is. katta impakt ola olishingiz iloji bo'lsa yeah, i think that's mm -hmm. it ho'p a o'zigizni maqsadingizchi ya'ni qanaqadir mahsulot yasamoqchisizdir yaqinda aiti mahsulot ya'ni shaxsan durdona bahromovani intilishlari orzulari maqsadlari besh yil dasturchilikdasiz qanaqadir bitta bitta qanaqadir orzu paydo bo'lib qolgandir orzu mo'ljal u bitta bir yo'las muammo ko'pligida uni orzular ko'p qilish mumkin bo'lgan imkoniyatlar ham ko'p Uh, lekin xohlagan bo'lardim yaqin kunl yaqin yillarda o'zim qanaqadir o'sha it produktni yasashim um, va iloji bo'lsa mm, robotiks yoki sh injenering tomondan ham bilim olishga harakat qilish mm -hmm. a o'zi mana o'zbekistonda hozir qanaqa muammo borki uni uh, it mahsulot bilan yechish mumkin manimcha muammolar juda ko'p muammoni yechish ham mumkin it bilan lekin odamlar qanchalik tayyorligi bu katta masala ну mana bunaqa qilib tushuntiraman bo'ma savol beraman qanaqa muammo chet elda borki uni it mahsulotila yechib bo'lishgan lekin bizada hali yechishmagan juda ko'p narsalar masalan mana hozir mana juda ham hozirgi paytda juda ham aktual masalan o'zbekiston tayyor bo'lib turgan narsasi o'zbekiston shu muammo yechilishi uchun tayyor bo'lib turgan qanaqadir narsasi oddiy bitta очередni ham qila qioa lekin boshqa nimalarda bu на самом деле muammo emas har bitta kompaniya o'zi o'zini ohеred sistemasi bo'ladi bemalol yozishingiz mumkin ular kimligini bilasiz bizada juda ko'p temlar bo'lgan o'zbekistonda lekin hali ham ishlab ketgani yo'q chunki sistema buzilgan ya'ni navba odamlarni navbatga qo'yish odamlarni navbatga qo'yish xuddi shu темаda сtарuplar qancha ko'p bo'lganini tasavvur qilolmaysiz <tosurklamiesis>. o'zbekistonda ko'p juda ko'pchiliklar bu muammoligini tan oladi yani ki, bu adamla, adamla, mm -hmm. lekin ishlab ketish qiyin ya'ni odamlar o'zbekistonda shunchalik navbatga turgisi kelmaydiki shuncha startaplar paydo bo'lib ketgan bu narsa bu holatni o'g'irlash uchun lekin hammasi qulagan odamlar o'sha it sohasidagi odamlar bilishadi navbat bo'yicha o'zbekistonda juda ko'p muammo borligini lekin uni hal qilish uchun startap даже qilishgan bo'lsa ham ishlab ketgani yo'q nimaga chunki struktura tayyor emas ya'ni o'sha заvedeниyalar sizni qabul qilmaydi ularni o'zini sistemasi bor juda spesifik nima deydi bitta standart bo'yicha ishlashmaydi o'zini qonun qoidasi bilan ishlashadi sizni bergan narsangizni qo'llashni xohlashmaydi ya'ni mana startap idea bor lekin ishlamayapti xuddi shu narsa juda ko'p o'zbekistonda muammo ko'p uni yechimi bo'lsa ham odamlar uni ishlatolmasligi mumkin chunki оpat j sistema buzilgan yoki o'quv sistemasi ham o'quv sistemasi juda ko'p sistemalar biza chet eldan sotib ham olganmiz oldin hozir endi o'zimizni o'quv sistemalarimizni ham qilishni boshlaganmiz lekin bilmadim qanchasi ishlab ketdida xohlaganimizdek universitetni milliy universitetda ishlatiladigan o'quv sistemalarini ko'radigan bo'lsangiz tayyor sotib olingan ishlatib qo'yilgan lekin odamlar uni ishlatilishi kerak bo'lganda ishlatmaydi xohlagandek ishlatadi Mm -hmm. ya'ni siz uyoqdan sistemadan siz o'quvchilarga domashka berishingiz kerak ularni tekshirishingiz kerak lekin odamlar buni to'laqonli ishlatmaydi masalan o'zim o'zimni opam o'qiganlarda magistraturada qanaqa o'sha sistemani sotib olishgan o'sha ishlatishligi kerak o'qituvchi oyni oxiridami домашний задания оплот qilib qo'yadi chunki qilish kerak unga shunaqa qonun kelgan типа qilishing kerak обязательно no, но ishlatmayapti на самом деле uyga vazifani siz o'sha uyga vazifa berilishi kerak bo'lgan vaqtda berasizda lekin u yo'q o'qituvchi для галочки o'sha oyi oxirida faqat hammasini оплот qilib qo'yyapti o'quvchi keyin o'shaniq lov degani yuklab qo'yyapti yuklab qo'yapti yuklab qo'yyapti ya'ni o'sha ishlatilishi kerak bo'lgan maqsadda ishlatilmayapti sistema buzilgan odamlardan talab qilish olmayapti o'sha chunki ko'pchilik it savodxonligi ham kam bo'lishi mumkin muammolar ko'pda ya'ni meditsina sohasi deymizmi yoki boshqa sohalarmi ta'lim sohasi asosan sistema buzilgan uni to'g'rilash qiyin hech kim o'sha odatlar odatla odati yo'q odamni hech kim o'sha eng katta muammoni hal qilgisi kelmayapti yaxshi manimcha sal boshqa tomonga ketib qoldim javob anaqa uh, bu yerda yaxshi deb qo'ygan joyimizdan qirqib tashlaysizlar <laughs> <shiz be. laughs> uh, ishga qabul qilishayotganda nimalarni hmm. so'rashadi shu narsaga qo'shimcha qilmoqchi edingiz da qilmoqchi edim hozir um, faqat bitta texnologiyalar bo'yicha yoki uh, bitta frameworkni biladigan odamlarni emas um, ko'pincha t sha odamlarni kutishadi t shayp degani ya'ni t harfini agar tasavvur qiladigan bo'lsanglar o'sha texnologiyalarni yoki uzun qismi bu o'sha bitta yo'nalishdagi chuqur bilimingizni bildiradi a uni boshqa yon qismlari bo'lsa o'sha boshqa sohalardagi bilimlaringizni ham bildiradi bu hozir i shap ham o'zgarib ketyapti agar endi tasavvur qiladigan bo'lsangiz teskari yoki m tasavvur qiladigan bo'lsangiz uchta sohada ancha chuqur bilimingiz borligini ham kutsh ya'ni siz hozir faqat bitta o'sha texnologiyaga qanaqadir spesifik uh, tilga bog'lanib qolishingiz kerak emas iloji boricha chuqur uh, ko'p sohalarga qiziqib o'rganib kelishingiz bu sizga faqat plyus bo'ladi keyingi masala ho'p yaxshi texnologik bilimlarga ega bo'ldingiz lekin uh, kompaniya sizni o'shanda ham ishga olmasligi mumkin nimaga deb o'ylaysiz chunki sizni uh, behavioral savollar bilan uh, qiynashadi oxirida ya'ni um, o'zizni tutishingiz qulu qulq atvoringiz kultura tomonidan siz to'g'ri kelasizmi kompaniyaga yoki yo'qmi shu kabi savollardan ham siz yiqilishingiz mumkin ya'ni bu dinozavrlarga ishonasizmi yo'qmi deb so'rab qolish mumkin yoki y dumaloqm yoki eksa dinoavrlarga ishonmayman deganda man olmagan bo'lardim lekin вот ya'ni texnologiyani bilish bu ishni yarmi ekan o'zingizni qanaqa tutishiniz odamlar bilan qanaqa ishlaysiz kompaniyada komandada o'zinizni qanaqa tutasiz muammoni qanaqa hal qilasiz bular juda muhim human factor deymiz siz o'ylaganingizdan ancha muhimroqs zo'r juda yam katta rahmat sizga vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun man <laughs> sizni chaqirganimizda boshida javob bermaganinizda qani quvonch quvonch projet project menejerimiz qani durdonaga o'zim yozib ko'raman dedim chunki women chaqirganlarida borganman man такой так man borganman siz ham bizanikiga keling debc o'shanga kelganingiz uchun rahmat hazil hazilo teshimasdimda xafa bo'lmang quvonchbek do this stuff. o'shanga keyingi safar chaqiramiz u safargacha undan ham kattaroq mutaxassis <laughs> bo'lib ketsangiz kerak hopfull ha gaplashadigan <laughs> gapimiz ko'p ikkinchi raundda keyin sizni kutamiz rahmat kattakon sizlarga ham mazza qilib mana bu mayli hop